Men yolg'iz kelganman, lekin bu yaxshi tomonga. Endi sovg'a pulini hech kim bilan bo'lishmayman. Tabriklayman. Aftidan yosh do'stingiz tabriklagani kelganga o'xshaydi. Tabriklayman, Nietzsche. O'sobim, senga bir sirni aytaymi? Aynan mana shu uchun ham rejissyor bo'lishni orzu qilardim. Mana shunaqa gullar uchun. Birinchi marta 6-sinfimda chiroyli she'r o'qib berganim uchun mukofot olganman. O'shanda sinfdoshlarim va ustozimni yuz ifodasi hali ham yodimda. Keyin o'ylab qarasam, aynan mana shu boshlanish bo'lgan ekan. Katta rahmat senga O'sobin. Bugun meni juda quvontirding. Qo'ysang-chi. Lekin nima bu, qandaydir sirmi? Meni katta orzularimni oldida bu shunchaki kichik boshlanish. Umuman olganda buyuk narsalar kichik qadamlardan boshlanadi. Xuddi senga bo'lgan tuyg'ularim ortib, o'z orzuyim paydo bo'lgani kabi. Kelunda birgalikda film suratga olamiz. Matrica kabi filmni ham ikkita rejissyor suratga olgan-ku. Xo'sh. Nima deysan? Birga? Sen bir o'ylab ko'ra. Bizning ismlarimiz birgalikda filmni boshida chiqadi. Biz yuragimizdan katta san'at asarini yaratamiz. A? Mayli. Birga film suratga olamiz. Qani bu yoqqa kel. Yo'q, faqat suvga tashlama. Eshityapsanmi? Kechirasiz. Men qaytdim. Men o'yimda birorta kamchilik bo'lmasligi kerak. Bu biror buyum bo'ladimi? O'simlikmi? Yoki inson? Hammasi bir xil. Tushundingmi? Ha, dada. Bu juda zo'rga o'xshaydi. Nima hazil qilyapsizmi? Shuni olamiz, juda chiroyli ekan. Shunday. Nima deyapsizlar? Bu meniki. Nima? Bu meniki deyapman. Nima? Azizim, yur yaxshisi keta qolamiz. Qani ketdik? Juda g'alati qiz ekanmi?
Shunchaki olib ketishingiz mumkin. Yo xudo. Jin ursin. Oyi! Ahmoq qiz, garang emasman. Oyi, ularni shunchaki tashlab yubora olmaysiz. Endi kassetaxonani o'rniga lag'monxona ochdim. Foydasiz deganingiz nimasi? Meni bor yo'g'im shular-ku. Nimalar deyapsan o'zi? Bularni deb boshim qarzdan chiqmayapti. Sizga ularni tashlab yubormang deb necha marta aytganman. Mana bugun shularning orqasidan sovg'a yutib oldim. 1 million. Juda soz. Unda buni anavi dayda otangga olib borib ber. Undan ko'ra kel yonimga, menga qarashib yubor. Qarashib nima qilaman? Bu yerda hech kim yo'q-ku. Onang bilan qanday gaplashyapsan? Qanday gaplashay? Axir o'zingiz doim menga baqirasiz-ku. Sizdan ortiqcha hech narsa so'ramaganman. Maktab uchun pul yoki chet elda o'qiyman ham demadim. Hech nima so'ramadim. Boshimni og'ritib yubording. Bo'pti, bilganingni qil. Xoh xonangga olib kir, xoh boshqa joyga. Faqat ko'zimdan yo'qot. Iji! Nima yig'ladingmi? Nega? Nimadir bo'ldimi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Shunchaki mashhur rejissyor bo'lib ketishimdan avval bu bir sinov bo'lsa kerak. Nima? O'zing bu yerda nima qilyapsan? Bu telepatiya. O'subin. Bilasanmi, bir katta minorada achchiqqina uzum o'sarkan. Bu nima ekan? Bir tulki o'sha eng balandda o'suvchi uzumni olmoqchi bo'pti, lekin qo'lidan kelmabdi. Bilasanmi, tulki keyin nima qilibdi? Xo'sh, nima ekan? O'sha uzum ham baribir achchiq edi. Uni yegim kelmayapti debdi. Nima tulki o'shanda ha mayli deb ketib qolganmi? Gap hozir bunda emas. Yo'q, xudo, sen umuman foydasizsan. Mayli, kechir. Lekin u rostdan ham taxir bo'lishi mumkin-ku. Buni nima farqi bor? Eng muhimi uni tatib ko'rish. Yoqmasa tupurib tashlaysan. Lekin tatib ko'rmagan va ko'rgan odamning o'rtasida katta farq bor. Demak, taslim bo'lgan va oxirigacha boradiganlar o'rtasida katta bo'shliq bormi? Gapimni eslab qol. Men istadimmi, demak bajaraman. Hatto qotgan non yeb bo'lsa ham. Faqat bo'yning qayilib ketmasin. Nimadir bo'lsa meni yordamga chaqir. Qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar, yordamga kelaman. Meni yelkamga bosh qo'ya olasan, Iji. Men hazillashmagandim. Uning uchun har narsa berishga tayyor edim. U Subining birinchi qisqa metraj filmi. Nima bo'lganda ham ijro yaratgan o'sha dunyoda yashardim. Bugun soat 6 da albatta yetib kel. Rejissyor, sahna muallifi va montaj ustasi u Subin. Melodrama. Nega yig'layapsan? Kel birgalikda melodrama yozamiz. Odamlarni yuragiga kirib boradigan darajada. Nima, o'zdan o'zimi? Men bir tush ko'rgandim.
U Subin. Bilasanmi, rejissyor uchun eng muhimi nima? Ssenariy yoza olish bu umuman boshqa narsa. Inson uchun eng muhimi nigoh. U insonlarning atrofga qanday qarashiga bog'liq. Nima? Bo'lsa olamizmi? Hozir aynan mos daqiqa. Mana bu sen va men. Hozir ayni vaqtda. Yo'q, lekin qanday qilib bunday gaplarni xotirjam aytishing mumkin-a? Unday emas. Hozir qo'llarim qaltirayapti. Kel. Kino fakultetiga birga topshiramiz. Aynan o'shanda men birinchi bo'lsani olaman. Bu kun qachon keladi? Men shunchaki o'zimni to'xtata olmasligimdan xavotir olyapman. Nima demoqchisan? Bitiruvchilar o'zini bosib turish kerak. Faqat sen bitiruvchisan deb o'ylab qolyapman. Ha, albatta. Sen mendan avvalroq bitirasan. Bosh qahramon qiz raqqosa bo'ladi. U doim ozod bo'lishni istaydi. U taqdirning o'zi unga yuborgan bir erkak bilan uchrashib qoladi. Ammo yigit to'pponchadan o'q yeb o'ladi. Ammo ular qanday sevishib qolishadi? Bir ko'rishda muhabbat bo'ladi. Sen meni shunday sevib qolganmisan? Nima? Mayli, bir ko'rishda bo'lsa bir ko'rishda-da, lekin qo'shimcha qilish kerak. Biror ruchkami? Cho'ntak soati? Muhabbat voqealar rivojida rivojlanishi kerak. Kichkina detallarda emas. O'lib ket, o'lib